لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين. Esselamu Aleyküm. Qarindoshlar, Ramazon ro'zasining 3-hikmati ijtimoiy shafqat, islom adolat sistemasini jonliq tutish uchun 3-hikmati bu. Ramazon ro'zasining ijtimoiy hayotga qaraydigan buyuk hikmatlaridan biri bu. İnsanlardaki shafqat va mehribonlik tuyg'usini uyg'otish orqali İslamning adolat iqtisod sistemasiga yo'l ochishdir. İslamiyet bu haqda bek yo'g'on bir yo'l ochib beradiq. Iqtisodiy jihatdagi adolat sistemida zakat orqali mush sistemaga yo'l ochish mush Ramazon ibadetining hosil. Allah Teala insanların turmuş seviyesini, kabiliyet ve mal dünyasını o'xshash yaratmagan. Yani Allah Teala insanların turmuş seviyesi, kabiliyet, mal dünya jihatdan bir-biriga o'xshash qilib yaratmagan. Bunun intayin chunqur bir hikmati bor. Bu haqda Qur'oni Karimda mundaq deydi. Bismillahirrahmanirrahim. Ahum yaqsimuna rahmata rabbik. Nahnu qasamna baynahum ma'ishatahum fil hayatid dunya ve rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya ve rahmatu rabbika khayrun mimma yajma'un. Zuhruf suresi 32. ayet. Allah deydi ki, Perverdigarının rahmetini ular, yani Allah'a işenmeydiganlar mı taksim ular taksim kılamdı? Yani Perverdigarının bu dünyadaki rahmetini, fazl-ı kerimini ular dinge işenmeydiganlar taksim kılamdı. Ularning dünya tirikchiligidagi turmushini ularning arasida biz taksim qildik. Birining boy, birining kambag'al, birining bayashat, birining namrat bo'lishini biz taqsim qildik. Birini ish qilish uchun, ya'ni birining biriga muhtoj bo'lishi, insonlarning bir-biriga muhtoj bo'lishi va jamiyat ishlarining yurib ketishi uchun ba'zidan darajalar bo'yicha ustun qildik. Masalan, boylar ish fursati ochadi, kambag'allar uyda ishlaydi. Kambag'allarning boylarga ehtiyoji bor, boylarning kambag'allarga ehtiyoji bor. Mushunda bisiga muhtoj bo'lishib, barobar ishlasin deb. Parvardigorning rahmati taha oxiratlik ne'mat, rahmati dunyo oxiratlik ne'matlari ular to'playdigan dunyo mollaridan yaxshidir. Allohga ishonmaydiganlarning bu dunyodagi asosli maqsadi mol dunyo to'plash, boylik to'plash. Ama Allah'ın rahmeti o dünyanın baylıqıdan bek yaxşı deb söz okutub Allah bunda deydi. Bu ayet bizge şunu gösterip berdi ki insanlar o'rtasidagi daraja farqi birini buzaq qilish uchun emas, balki biriga xizmat qilishi. Ya'ni jamiyatdagi turmush chaqining aylanishi uchundir. Bay mal dünyası bilen Namrat'a iş fursatı yaratdı mesela. Namrat kuch quvvati bilen bayning ehtiyojini qamdaydi. Ro'za bo'lsa, bu birining biriga muhtoj bo'lish degan hikmat var. Allah bizni shunda yaratishda bir insonning yana bir insonga muhtoj bo'lish hikmati var bu yerda. Mushu munosabatini zulmga emas, şefkatga aylantiradigan bir ma'naviy tarbiya kuchdir. Ya'ni Ramazon ro'zasi bo'lsa, Alloh ma'vo oyati degan birining biriga muhtoj bo'lish munosabatini zulmga emas, shafqatga aylantiradigan bir ma'naviy kuchdir. Endi biz islomning shafqat sistemasi va ro'zining rolini o'ylanib baqaylik. Yani İslam'ın şefkat sistemi bilen Ramazan ro'zasining rolinin qanday munosabati buni qarab baqaylik. İslam iqtisod sistemasining jeni Biden elip
namratga beradigan zakat ve sadaka sistemisidir. Ayette deyilgen ba'zisini üstün kılış baylarga menfaat berish uchun emas, balki baylarni namratlarga qarta mas'ul qilish uchundir. Ayetni xato tushunmayli. Ba'zisini üstün qildik dedi ayette. Bu baylarga menfaat berish uchun emas, balki baylarni namratlarga qarta mas'ul qilish uchundir. Baylarning bay bo'lib qolishi uning bir Allah'ın suyumlik bendisi bo'lib qolganlikdan emas. Allah onu sınaş için baylık verdi, mani sınaş için kembag'al qildi. Shuning uchun baylar kembag'allarga, namratlarga qarta mas'ul bo'lish kerak. Biroq inson o'z tabiatidagi takabburlik bilan o'zining ustunligini bir zulm quroliga aylantirishga mayil. İnsanda nefs var-ku, men degan ego nefs. Şu nefs qarab baksak, insan tabiatida bir takabburlik var, men deydigan. Bu insan o'zining ustunligini bir zulm quroliga aylantirib olishga mayil. Davomli mavsum bo'lgandan kuchli bo'lgandan buzgatsam bo'ladi, ana majbur ishlasam bo'ladi deb shunaqa mayil insonning nefsi. Roza del mush yerda ishga kirishadi. Bayni och qoldirish uchun roza bilan uningga o'ziningmi Allah aldıda aciz bir bende, aciz bir kul ekanligini hatırlatıdı. Mavi özü hizmet kıldırıvatkan, hizmet kiselevatkan namratlar var o, bu kişilerinin aslında özünün qerindiş ekanligini his kıldırdı. Sen bayvoğunun olan yoğun bir adam emas, şu kemballar olan o'xshash adam. Mesela bayning 10 uyi olsa, kembag'alning bir uyi olsa, şu baymo şu bir köpüde yatıdı, kembag'alning bir köpüde de qana 9 ay yashib qoladi. Hech nima kerak kelmaydi unga. Yani şu namrat kişilerning aslida o'zining qarindosh ekanligini his qildirdi. Shuning bilan jamiyatda shafqat va adolat tenglik yaratiladi. Jamiyatda mush orqali shafqat, adolat tenglik yaratiladi. Afsuski, hozirgi zamonda bir zamonaviy jahiliyat hukm surmoqda qarindoshlar. Jahiliyat zamoni desa, burunqi Peygamber Aleyhisselam'ın zamanına gitimiz. Afsuski hozir zamanda onundan eğer bir zamanıvi cahiliyet hüküm sürmekte. O bolsumu Xitayning bulangchilik sistemisi. Bulangchilik sistemisi. Xitay bu sistemini hozir dunyoga tatbiqlayotdi. Bütün dunyoni uxlatib, bütün dunyoni aldayotdi. Burun Xitay kuchlanishdan burun kapitalist sistem batı o sömürtdi insonlarni. Hozirgi yangi sistemda Xitay bulangchilik sistemasi o'ttirib chiqdi. Bu eng tehlikeliki. Hozirgi zaman dünya sistemasi bo'libmi tajovuzchi Xitoyning iqtisodiy qurilmasi yuqorqi oyatdagi hikmatni depsanda qiladigan bir zulm mashinasidir. Hozir dunyo Xitoy aldab tengayotgan bilan insonlarni amaliyotda bu nima desa bu ayetteki hikmetini depsende kıladigan bir zulüm maşinesidir Xitayning bu sistemisi. İslam sistemisi Biden elip namratga bersa, Xitay sistemisi namratdan mecburi tartib elip baylarga va kuch egillerge berdi. Kuchli kishilarga berdi. Mesela Xitay Sharqiy Turkistonda bir-birini ishqisalish Ba'duhum ba'dan suhriya dedi ayetdagi. Suhriya kelimesini birisi-birisidan musaxxar olib hamkorlashib dunyodan jambeqish
degan o mezmunni bir-biri bilan bir-birini ish qilish degan bu mezmunni, bu hikmatni bir-birini qul qilish degan ma'niga aylantirib o'taylik Xitoy. Allah deydi, bir-biring bilan hamkorlashib yashaysizlar, boy kambag'al hamkorlashib yashaysizlar, bir-biringizga muhtoj bo'lib yashaysizlar deydi. Allah bundaq davatsa Xitoy bir-birini qul qilishga degandek bir mezmunda qo'llanyotdi buni. Masalan, ular xalqimizni majburiy emgakka solib, eng aqlli haqqini bermay, ularning jiniga, qon teri bedeliga o'z xazinasini to'ldiryotdi Xitoy. Bizning xalqimizni ishga solib, Xitoy o'zining xazinasini to'ldiryotdi. Bu Allohning taqsimoti qilingan bir tuzkurlik ve insoniyat qilingan xiyonatdir hamda ig'ir jinoyatdir. Xitoy shunday bir ig'ir jinoyatni o'tkazyotdi. Allah Teala insanlarni turmush saviyasi jihatdan o'xshash bo'lmagan qatlamlarda yaratgan bo'lib, bu farq boylarni namratlarning yordamiga chaqiradigan bir imtihondir. Bu farq boylarni namratlarning yordamiga chaqiradigan bir imtihondir. Bu yerde İslam'ın büyük bir iqtisadi prinsipi o'ttirg'i chiqadi. İslam sistemisi boydan olib namratga beradigan jamiyatning tangpungliqini zakat va sadaqa orqali qo'g'daydigan bir rahim shafqat sistemisidir. Ro'za bo'lsa, boylarga ochliqni tattirish orqali ularni bu isil vazifaga ma'naviy jihatdan tayyorlaydi. Chunki o'zi och qolmagan boy namratning azobini his qilolmaydi. Mal dunyoni faqatna o'zinglar deb o'ylab qoladi. Bu mening qo'limdagi bu boylik o'zimninglar deb o'ylab qoladi. Dunyoda bundaq ochko'z insonlar ko'payib ketganda bo'ladi. İslamning iqtisodiy adolat sistemasi buziladi. Uning o'rniga vahshiy, rahimsiz, zulm sistemasi o'ttirg'i chiqadi. Xitoyning iqtisodiy sistemisidek. Xuddi hozirgi zamondagi zulm sistemisidek. Hozir shunchalar kengchilikda, shunchalar taraqqiyotda dunyoning yerimidan jiqroqi nima uchun bunday safolatda yashaydi? Shu oz sondagi boylarning, oz sondagi kuchli insonlarning nafsiyatchiligidan, ko'zining ochligidan ashuna bo'lardi qarindoshlar. Undaqda hozirgi zaman zamonaviy zulm sistemasiga bir qarab chiqaylik. Hozirgi zaman sistemasi, Xitoyning sistemasi dedik-ku, hozir Xitoy rahbarlik qilib ketib qolgan bir sistem bor dunyoda. Bu sistema namratdan olib boyga berish sistemasidir. Hozirgi zaman dunyo sistemasi, xususan Xitoy tajovuzchilari ko'z bo'yab dunyoni aldab qo'ymoqchi bo'layotgan Xitoy sistemasi İslamning bu adolat sistemasining dal ta'tiridir. Xitoy islom bilan zid bir sistemni olib ketib boradi. Bu zalim sistema namratdan mecburi tartib edip baylağa kuch egilligini beradigan, insonni inson tarafidan ekspluatatsiya qiladigan, ya'ni buzaq qiladigan bir yirtqichlarning sistemasidir. Yirtqichlar sistemasi. Hozirgi dunyoda hamma e'tirof qiladi, bu sistemaning beshidagilar bu dunyoda jangal qonuni ishlaydi deydi. Jangalda hayvonotlar, yirtqichlar yashaydi-ku. Shu yerda kim kuchli bo'lsa, ojizni buzib yetib yeydigan anda bir qoida var, hayvanlarning arasida. Bu da şu qonuniyatni insonlarning ichida ishlaydi deb shunga e'tiqod qiladi. Masalan, bu sistemadan kelib chiqqan majburiy emgak va bulangchilik, buning qarab boqaylik. Xitoy tajovuzchilari Sharqiy Turkistonda namrat xalqni qul qilib ishlatib, ularning jini, qon teri bedeliga o'zlarini baytmoqda. Bu İslamdaki Biden alıp namrat berish sistemasiga qartilgan eng cho'ng xiris haqoratdir qarindoshlar. Bu sistemada shafqatning yo'qolishi, hozirgi dunyo sistemasida shafqat yo'qoladi. Shuni bir qarab boqaylik. Bu zalim sistema insonlardagi shafqat tuyg'usini o'ltirdi. Sistema insonlardagi shafqat tuyg'usini o'ltirdi. Ramazan ro'zasi bizga shafqatni o'rgatsa, Xitoy sistemasi bizni bir-birimizga shafqatsiz qiladi. Dushman qiladi. Bizni natijada manfaatparast qilib, manfaatni deb bir-birimizni sotadigan odamsimon maymunlarga aylantirib yotadi.
Xitayning sistemasi shunday qilyapti. Masalan, o'zimizni vatanda qanday tutib o'ylab boqaylik. Vatanda bir yerda ag'rib qolibdi, kecha o'qimiz kelmaydigan, ishimiz ag'rib shunday insonlaydi. Hozir o'zimizning qarindoshlari, o'zimizning oilamiz Xitoy tajovuzchilari tomonidan dafsanda qilinmasa, irqiy qirg'inchilik uchrag'isi karimiz bo'lmay, o'zimizning qo'sqovini boqimiz deb, mush chet elda erkin dunyoda nomus qilmay o'zimizni ko'tarib yuralayapmiz-ku, Uyg'ur xalqi. Mana bu Xitoy sistemasining zaharxandiligidan zaharlanganligimizning bir isboti. Bu haqiqat mana Sharqiy Turkistonning ichida va sirtida o'xshashlar isbotlanyapti. İçidikilarga o'xshash bisini sotadigan, sirtdikilarga o'xshash sotadigan, sat. Mushunda bir ahvol bo'lib ketib bordi. Halbuki shafqat, bir-birimizga ko'rsatadigan shafqat milliy birlikning va milliy kurashning motori edi. Motori yo'q mashina manmaydi-ku. Shafqat bizning milliy birligimizning, milliy kurashimizning motori edi. Xitoy sistemasi qalbimizdagi shafqatni olib tashlayapti. Xitoy tajovuzchilari bizning vatanimizda islomni cheklash orqali qalbimizdagi mehr shafqatni chiqarib tashladi. Qarindoshlar, Xitoy islomni nima uchun cheklaydi? Shu insonlarni insonlikdan chiqarib etish uchun, insonlarni hayvonlashtirish uchun chiqaradi. Bizmi dushmanning bu siyosatiga qarshi turmaganligimiz uchun jazo sifatida o'zimizga ve qarindoshlarimizga iş ağrıtmaydigan halga keldik. Eğer Xitoyning o sistemiga qarshi tursak-da, Alloh o shafqatni ko'tarib o'tmaydi. Uning qarshi turmay bo'y egadigan halga kelgachga ko'pinchimiz jazo sifatida Allohmi qarindoshlarimizga ish ağrıtmaydigan bir halga kelib qo'yalik bizni. Shuning uchun ro'zaning bu hikmati bugungi kunda biz Sharqiy Turkistonliklar uchun hayot mamatlik ahamiyatga ega. Chunki Ramazan ro'zasi insonga mehr shafqatni o'rgatadi. Mehr shafqatli insonlarga to'lgan dunyoda ilohiy adolat sistemi quriladi. İctimai hayot tuziladi. Bundaq go'zal sistemada yashagan insonlarning orasidan taqvo mu'minlar ko'plab chiqadi va bu ahvoldan Alloh rozi bo'ladi. Namratlarning halini his qilish mana shu Ramazon ro'zasi orqali bo'ldi qarindoshlar. Vatan ichida Xitoyning zulmida och, zar qoldirilayotgan qarindoshlarimizning dardini sirtdikilar faqat ro'za orqali haqiqiy tunib yetalaydi. Ro'za tutmaydiganlar qarab baqinglar, xiyol yo'q. Vatanda nim bo'layotdi xiyol yo'q. Xitoyning mollarini kelib yana chet elda sotib yurayotgan nurg'un manqurtlarni ko'ramiz. Endi bu buzilgan ijtimoiy tangpungliqni asliga keltirishmi Ramazon ro'zasi orqali bo'ladi. Biz Sharqiy Turkiston xalqi sifatida qaytib putirib tik turishimiz uchun, Xitoyga qarshi putirib tik tura olishimiz uchun islomning shu adolat sistemasini, ya'ni boylarimiz, namratlarimizga igitarchilik qiladigan, kuchliklarimiz, ojizlarimizni yo'laydigan shu buyuk sistemani qayta turildirishimiz kerak inson sifatida. Xulasa qarindoshlar, Ramazon ro'zasi bizga ochlikni va ussizlikni tetish orqali bizga yo'qotib qo'ygan asli kimligimizni, mas'uliyatimizni, asli majburiyatimizni va mazlum qarindoshlarimizga bo'lgan qarzimizni eslatadi. Shundaqla mehri shafqatli bo'lishni o'rgatadi Mavlamizon. Alloh haqida so'z sezgur va taqvo bo'lishni o'rgatadi. Ramazonning shunday buyuk ahamiyatlari bor qarindoshlar. Endi bir o'yinni paqaydi. Hozirgi dunyo sistemasidagilar, ya'ni Xitoyning rahbarligida yangi dunyo sistemasini qurmoqchi bo'layotganlar nima qilmoqchi? Xitoy hozir yo'g'on davlatlarni aldayotdi. Yangi dunyo sistemasiga o'tsak, digital dunyoga o'tsak, undaq yaxshi, bundaq yaxshi deb aldayotdi. Xitoy asosan o'tib bo'ldi. 1,5 milliard inson g'ing qilmay turibdi sistemda. Agar butun dunyo Xitoyning rahbarligida shu sistemga o'tsa,
Bütün dünya Şarkı Türkistan'a okşaş oldu. Allah saklasın. Xitay hazırgi kadar dunyoga kelgan zolimlarning hammasidan zolim qarindoshlar. Shuning uchun Xitoyga taqobil turish faqatlam islomning qo'lidan keladi. Zolimlarga islom sistemasi bilan taqobil to'g'il bo'ladi. Bo'lmasa taqobil to'g'il bo'lmaydi. İnsaniyetning qutilishi islom bilan bo'ladi. Shu jumladan bizning qutulishimizmi, Sharqiy Turkistonning qutulishimi, Sharqiy Turkiston xalqining qutulishimi shu islom bilan bo'ladi qarindoshlar. Allah bakadan baka Ramazon ro'zasini islomning 5 asosining biri deb qo'ymadi. Islom shunda xalqaro sistemini tuzaydigan adolat sistemasiga sahib bo'lg'achqa. Allah islomning 5 turigining biri ro'za deyishning sababi shu. Shuning uchun bu Ramazonda biraz taqvo bo'layli. Alloh zot taqvo bo'lsin deb Ramazonni farz qilgandan keyin bizga Ramazonda biraz taqvo bo'layli. Allah'a qaytayli, Allah'a yalvarayli. Xitoydan qutulish uchun Allah'a tövbe qilayli. Allah qo'limizdan tutsa qutulishimiz muqarrar. Chunki Allah mutlaq kuchdir. Mutlaq kuchning oldida Xitoy hech nima emas. Shuning uchun chiqish darvozamizmi Allohning darvozasi, qutulish yo'limiz Allohning yo'li. Bizni qutuldirgan kuchmi Allah'ın kudreti, Allah'ın kuchudir qarindoshlar. Buguncha mushunchalik bo'lsin. Hozircha Allohga emanet, keyin ko'rishamiz.